Assalamu alaikum. Demek biz devam ettiremiz. Bugün yenge bölümünü başlayalımız. Bu matematik masalar bölüm bo'ladi. Matematik yani en asosiy o'sha kısmı mantiqiy fikrlash. Yani o'sha chalg'ituvchi savollar yoki mantiqiy masalar to'plami bo'ladi. O'sha misollarni biz yechishni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Chunki mantiqan fikrlashimizni ortiradigan bo'lsak, biz boshqa mavzularni ham bemalol yechib keta olamiz. Demek bugungi o'tadigan mavzuyimiz matnli masallar, sonlarga oid bo'lgan eng sodda misollar, sodda mushohada, to'plamlar birlashmasi elementlari soni. Demak, mana hech bir uchtasi bitta to'rtlikda yotmaydigan, n ta nuqtadan n ko'paygan n ayri 1 taqsim 2 ta chiziq o'tkazish mumkin. Bu formula asosiy formula hisoblanadi. Ya'ni shunga tushadigan misollar talaygina tekstlikda nechta nuqta belgilashga qarab turib, o'shanda nechta chiziq o'tadi deb savol qo'yadi. Biz bu nuqtalarni belgilab turib chiziq o'tkazsak bo'ladi, lekin o'sha nuqtalar orqali o'tadigan chiziqlar juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Ya'ni nuqta soniga qarab albatta. Shuning uchun bu formula ancha o'rinli bo'ladi. Demak, bu yerda biz turlicha kattaliklarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni yuzaga nisbatan 1 desimetr kvadratimiz bu yerda 100 santimetr kvadratga teng. Chunki kvadratning tomonini topuvchi formula s barobar a kvadrat bo'ladi. 1 desimetrimiz 10 santimetrga teng bo'ladigan bo'lsa, o'sha 1 desimetr kvadratimiz 10 kere 10, ya'ni 100 santimetr kvadratga teng bo'lib bo'ladi. 1 metr kvadratimiz esa xuddi shu tartibda 100 desimetr kvadratga teng, chunki 1 metr ham 10 desimetrga teng bo'ladi. 10 kere 10 bundan 100 desimetr kvadratga teng bo'la oladi. Yoki 1 metr kvadratimiz 10000 santimetr kvadratga ham teng bo'lishi mumkin. Nega deganda 1 metrimiz 100 santimetrga teng bo'ladi. Agar o'sha kvadrat formulasiga ketadigan bo'lsak, bu yerda o'sha 1 metr kvadrat, demak 100 kere 100, ya'ni 10000 santimetr kvadrat ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Va 1 kilometrimiz 100000 santimetrga teng. Bu o'sha masshtabli masalalarda juda ham qo'l keladi bizga. Chunki 1 kilometrning o'zi 1000 metrga teng bo'ladi. 1000 metr, agar 1 metrni 100 santimetr deydigan bo'lsak, o'sha 1000 ga 100 ko'paytiriladi. Shunda bu 100000 santimetrga teng bo'lib biladi. 1 metr kubimiz esa bizda 1 million santimetr kubga teng bo'la oladi. 1 metr kub maydonda esa 1 tonna suv bo'ladi. Endi to'plamlar nazariyasi bo'yicha ham biz ko'rib ketishimiz kerak bo'ladi, chunki bunga tushadigan misollar ham ko'p uchraydi oldimizda. Masalan, sinfda A ta o'quvchi bor edi. Ulardan B tasi futbol to'garagiga boradi, D tasi shaxmatga boradi, S tasi esa ikkalasiga ham boradi va E tasi ikkalaviga ham bormaydi. Shunda ularni ifodalovchi formulasi eng asos formula hisoblanadi. Bu yerda A barcha o'quvchilar soni bo'ladi, B futbolga boradigan o'quvchilar soni, D shaxmatga boradigan o'quvchilar soni, ular qo'shilyapti. Umumiy bollar sonidan ayrilyapti va plus C. C bu yerda ikkita to'garakka boradigan o'quvchilar soni va E ikkita to'garakka bormaydiganlar soni hisoblanadi. Demak, asosan mana shu formula orqali ketishimiz kerak bo'ladi. Albatta, bu yerda elementlar soni o'zgarishi ham mumkin. Demak, yana bitta ifodamiz bor bizda mana. A sonning tub son ekanligini aniqlashimiz uchun uni ildiz osti n sondan oldingi tub songacha bo'lib borish kerak bo'ladi. Misol uchun bizga savol qo'yadi. 1700 sonini biz ildiz osti 1700, ya'ni o'sha taxminan 41 chiqadi degan bo'lsak, 41 gacha bo'lgan tub songa bo'lib borish kerak bo'ladi. Ma'lum bir sonni aytadi, o'sha son tub son ekanligini aniqlash uchun qaysi son, qaysi tub songacha bo'lib borish kerak deb savol qo'yishi mumkin. O'shanda biz shu formulani qo'llasak bo'ladi, ya'ni o'sha ildizdan chiqarib, taxminan chiqarib, shu songacha bo'lgan songa bo'lib boramiz deb qo'ysak bo'ladi. Demak, birinchi misolimiz o'sha n ko'paygan n ayri 1 taqsim 2 dan ketamiz. Har qanday uchtasi bir to'rtlikda yotmaydigan 6 ta nuqtada berilgan, shu 6 ta nuqtalar orqali nechta turlicha to'rtlik o'tkazish mumkin bo'ladi. Nuqtalar soni bu yerda 6 ta bo'ladi. 6 ta nuqta chizib turib chizsak ham bo'ladi, faqat ishimiz qiyinlashib ketadi. Shuning uchun ham formulasiga qo'yadigan bo'lsak, n ning o'rniga 6 qo'yiladi. 6 ko'paygan 6 ayri 1 taqsim 2 va bundan javob 5 kere 6 30, 30 taqsim 2 15 ga teng bo'ladi. 6 ta nuqta chizib turib o'shani belgilab, ya'ni o'sha chiziq o'tkazadigan bo'lsak, bu yerda chiziq soni 15 tagacha yeta olar ekan. Biz uni osongina formulasi orqali topib qo'ysak bo'ladi. Endi keyingi misolimiz bo'lsa, songa oid bo'lgan misol. Birinchi kuni ish normasining 4dan 1 qismi bajarildi. Ikkinchi kun esa bajarilgan ishning 8dan 1 qismicha ko'p ish bajarildi. Shu 2 kunda qancha ish normasi bajarilgan hisoblanadi? Demak, biz bu yerda o'sha birinchi va ikkinchi kundagi bajarilgan ishlarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi.
Birinci günde bacarılgan iş bu turttan bir kısım idi. İkinci günü o derhal köp iş bacarılganı yok. İkinci günü hem oşa normanı bacarılgan, turttan birini bacarıp olgandan keyin turttan bir işten, sekizden bir marta köpura bacarılgan. Elbette bir de marta sözü işletilirken üçün sekizden birge biz bunu kopartırışımız gerek buluyordu. Bana şu kavistaki ifade ikinci günü ifadeleydi. Şunun için hem birinci gün ve ikinci günü koşadigen bulsak, bir taksim 4 koşu, bir taksim 4, bunu kopartması bir taksim 32. Uy mahraj bir de 32 bölgendeyken bu lege biz 8'den mahraj birişimiz gerek. Aldın koşu varamız 2 taksim 4 ve bunge biz 8'den mahraj bir edigen bulsak 16 buladı. 16'ya birini kursak cevap 17 taksim 32 digen son hasılı buladı. Demek 2 günde becerilgen işin miktarı bana şunu çeke teyin bulup bilerekken. Şimdi kingi savalımız 2 saat 30 dakika ve 3 saniye neç saniye buladı. Demek kattalikler arkalı biz kuruşumuz gerek buladı. Bana 1 saatte bilemiz ki 60 minut var. 1 minutumuz 60 saniyeye teyin buladı. Şimdi 1 saatimizde 60 minut buladıken bulsa 60 minutumuz 60 saniyeden 60 kere 6 3600 saniyeye teyin bulup buladı. Eğer bizden 2 saat sorarken bulsa onda biz 2 saatke kopartıramız 3600. Neticede bu 2 saatimiz 72 sekundke teyin bulup buladı. 30 dakikamız, eğer 1 dakikamız 60 saniyeden buladıken bulsa 30 dakikamız 30 kopayken 60 1800 saniyeye teyin bulup buladı. Demek 2 saatimiz 7200, 30 dakikamız 1800 saniyeye teyin, cemiyesini yığındısını aladıken bulsak 7200, 1800 ve 3. Oşa 3 neyem koşadıken bulsak cevabı 9003 saniyeye teyin bulup buladı. Hemmesini biz saniyelerge 30 yapımızda keyin ahırda koşup cevabını kısada koyatmız. Şimdi yüzege ait bulgen, misaldan hem bitti koradigen bulsak, bana 4. meselemizde 3 metre kvadrat, 1 desimetre kvadrat ve 5 santimetre kvadrat netçi santimetre kvadratke teyin buladıp savol koyatı bizde. Demek boya yukarıda korup otkenimizdik 1 metre kvadratımız 10.000 santimetre kvadratke teyin iken, 1 desimetre kvadratımız 100 santimetre kvadratke teyin. Çünkü 1 desimetrede 10 santimetre bor idi. 10'ge 10 bulsa biz bu yerde 100 santimetre kvadratke teyin bulaladı. Eğer 3 metre kvadrat bulsa 1 metre kvadratımız 10.000 yeting ve şundan 3'te tuttu bizde. 3'te buladıken bulsa 3 kere 10.000 yani 30.000 santimetre kvadratke teyin bulaladı. 1 desimetre kvadrat 100'nin ozu geting. Şunda 30.000 koşulgen 100 ve koşulgen 5 buladıken bulsa bu 30.105 santimetre kvadratke teyin bulalarken. Oşa birilgen kattaligimizde biz santimetre kvadratke otkizemizde şu ifade kip çıkarırken. Ve keyingi misolimiz 5-chi masala. Agar kamayuvchi 24 ta va ayriluvchi 36 ta kamaytirilsa, ayirma qanday o'zgaradi? Demak, bu yerda a-b barobar c bo'lsa, a kamayuvchi, b ayriluvchi va c ayirma bo'lib biladi. Endi bu yerda o'sha kamayuvchi va ayriluvchi kamaytirilyapti. Ya'ni kamayuvchini o'z 24 taga, ayriluvchini o'z 36 ga kamaytirilyapti. Natijada mana kamayuvchi 24 ta ayirim nima kamaytiramiz va ayriluvchini 36 ga kamaytiramiz. Ularni ayiramiz. Ayirgandan keyin bizda ayirma kelib chiqadi. Ayirma boshda c edi. Endi necha bo'ladi? Shuni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana shu kavsni ochishdan oldin biz buni tenglamalar sistemasini ayirish usuliga ketsak bo'ladi. Ayirib yuborsak, bu yerdan a dan a ayirganda 0 bo'ladi va minus ga minus plus 24 ni bizga berib biladi. Plus 24 va bu minus bunga ham ta'sir qiladi, bu minus bunisiga ham ta'sir qila oladi. Shunda bu yerda 24 minus b va plus b va minus 36 hosili bo'ladi. Va bu yoqda s dan x ni biz ayirib ketyapmiz. 24 dan 36 ni ayiradigan bo'lsak, minus 12 ga teng barobar s minus x. Bizdan nima so'ragan? Bizdan x ni so'ragan edi. Shunda x ni qiymati bir tomonga o'tadi, minus 12 bir tarafga o'tadi. Shunda x ni qiymati s qo'shuv 12 ga teng bo'lib biladi. S koşu 12 bo'ladigan bo'lsa, albatta bir de plus bo'layotgani uchun cevap 12 ta ortadi deb kelsak bo'ladi. Albatta, bunaqa misollarda biz son qo'yib ishlasak bo'ladi. Misol uchun deylik, 50 dan o'sha 28 dan ayirganda cevap 22 qoladi va uni biz 24 ta 36 ga kamaytirsak, cevap qanchaga kamayadi deb ortadi deb kelsak ham bo'laveradi. Yoki bu usulda ko'rib kelsak ham zarar qilmaydi. Endi 6-chi savolimiz, yilning qaysidir oyida 3-ta shanba kuni oyning juft kunlariga mos keladi. Şu oyning 25-kuni haftaning qaysi kuniga mos kela oladi? Demak, bu yerda bitta
ifodaga biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. O'sha 3 ta shanba kuni deyapti. Juft kuni, lekin ketma-ket kesin degan joyi yo'q. Bunaqa kunning o'zi ham yo'q. Chunki oy kunlarga nisbat oladigan bo'lsak, albatta o'sha juft-tok kelishi kerak bo'ladi. Shuning uchun ham masalan biz mana 2-chi sanadan boshlaydigan bo'lsak, 2-chi sana shanba kuni. Albatta bir haftada 7 kun bo'ladigan bo'lsa, unga 7 ni ko'rsak, 9-chi sana ham shanba. Unga 7 ni ko'rsak, 16-chi sana ham shanba. Unga 7 ni ko'rsak, 23-chi sana ham shanba. Unga 7 ni ko'rsak, 30-chi sana ham shanba. Mana shu kunlar hammasi shanba kuniga mos keladi. E'tibor qaratamiz, 2 soni, 16 soni va 30 sonlari juft sonlardir. Va 9-23 tok soni bu hisobga kirmaydi. Bizga eng muhimi juft sonlar kerak bo'ladi. Agar 2-chi, 16-chi, 30-chi sana ham shanba bo'ladigan bo'lsa, 25-chi kuni qanchaga teng, qaysi kunga teng bo'ladi? Shunda 23-chi sana shanba bo'ladigan bo'lsa, 24 yakshanba va bizdan so'ralgan ifoda 25-chi sana esa dushanbaga to'g'ri kelib biladi. Shuning uchun ham javob shunga mos keladi. Endi keyingi savolimiz 7-chi, masala ikki shahar orasidagi masofa 200 km ga teng bo'ladigan bo'lsa, 1 santimetrda 2 million santimetrli, ya'ni bir martada 2 million marta kichaytirilyapti bu. 1 santimetrda 2 millionli masshtabli xaritada bu masofa nechi millimetrga teng bo'ladi? So'ralayotgan ifoda millimetrda so'ralyapti. Demak, bizda 1 kilometrimiz 100 ming santimetrga teng bo'ladigan bo'lsa, 2 million santimetrni 100 mingga nisbatan olamiz. Agar biz 2 millionni 100 mingga bo'ladigan bo'lsak, 20 kilometr qoladi. Ya'ni bu degani 1 santimetr joyida 20 kilometr bor. Albatta biz o'sha dunyo kartasi yoki o'sha O'zbekiston kartasini ko'rganmiz. Bu albatta kishatilgan bo'ladi. O'sha xaritada, demak, o'sha deylik biror bir xarita oladigan bo'lsak, 1 santimetr joyida 20 kilometr bor deb o'ylashimiz kerak bo'ladi. Masshtab bizda shu narsani ifodalaydi. Agar 1 smda 20 kilometr bo'ladigan bo'lsa, 200 kilometrimizni bo'lamiz 20 ga, natijada 10 santimetr qoladi. 10 santimetr nechi millimetr bo'ladi? 1 santimetrda 10 millimetr bo'ladigan bo'lsa, bu yerda 10 santimetrimiz 10 kara 10, ya'ni 100 millimetrni ifodalab biladi. Javob 100 ga teng bo'la olar ekan. Endi keyingi savolimiz bu o'sha to'plamlar nazariyasiga oid bo'ladi. Ya'ni o'sha mana savolda ko'ryapmizki, 8-chi masalada 1dan 100 gacha bo'lgan sonlar orasidagi 2 ga ham 3 ga ham bo'lmaydiganlar nechta? Demak, bunda biz o'sha yuqorida ko'rib o'tganimiz a minus b qo'shu d qarshisida qo'shu c teng e formulaga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'sha 1dan 100 gacha bo'lsa, sonlarning o'zi nechta? 100 ta albatta. Sonlar 100 ta bo'lsa, a soni 100 ga teng bo'lib biladi. Faqat biz b ni topishimiz kerak. Uni topish uchun 100 ni 2 ga bo'lamiz. Nimaga? Chunki mana bu yerdagi b soni ifodalayapti. Mana shu 50 ta son 2 ga bo'linadiganlar bo'lyapti bizda. Ya'ni 100 ni 2 ga bo'lamiz. 50 qoladi, 50 ta son 2 ga bo'linadigan sonlar. 100 ni 3 ga bo'lamiz. 3 ga bo'linadigan topish uchun, lekin 100 ni 3 ga bo'lib bo'lmaydi, qoladi albatta. Davriy kasr bo'lib ketadi. 100 ni 3 ga bo'lganda taqriban 33 dan yetadi. Shuning uchun 33 tasi 3 ga bo'linadigan sonlar deymiz va 100 ni biz bo'lamiz 2 kara 3 ga 6 ga. 100 ni 6 ga bo'lganimizda taqriban 16 qoladi. O'sha 16 ta son ham 2 ga ham 3 ga bo'linadiganlar bo'lalyapti. Shunda formulasiga qo'yadigan bo'lsak, bu yerda a soni o'rniga biz 100 ni qo'yamiz. Ya'ni barcha sonlar tushunilyapti. B soni o'rniga faqatgina 2 ga bo'linadiganlarni qo'yapmiz. D soni o'rniga faqatgina 3 ga bo'linadiganlarni qo'yapmiz va keyingi C soniga ikkalasiga ham 3 ga ham 2 ga bo'linadiganlarni qo'yapmiz. Natijada bu yerda kaosning ichida 83 qoladigan bo'lsa, 100 dan olamiz 83 ni 17. 17 ga qo'shamiz 16 ni 33 hosil bo'ladi. O'sha 33 tasi 2 ga ham 3 ga ham qoldiqsiz bo'linadigan hisoblanadi. Demak, o'sha formula orqali biz buni mana shu tartibda ishlasak bo'ladi. Endi shunga doir bo'lgan yana masalalar ko'ramiz. Mana 9-chi masala 100 kishidan iborat turistlar guruhida 70 kishi ingliz tilini, 45 kishi nemis tilini va 23 ta kishi ikkala tilini ham biladi. Ikkala tilini bilmaydiganlar jami turistlarning nechi foizini tashkil qiladi? Demak, bu yerda turistlar soni 100 ta bo'ladi. Undan ayiramiz 70 tasi ingliz tilini biladiganlar, 45 tasi nemis tilini biladiganlar qo'shilyapti va 23 tasi ikkita tilni ham biladiganlar bo'ladi. Til bilmaydigani bu yerda x ta bo'ladi. Shunda hisoblaydigan bo'lsak, bu yerda 115 qoladi. 100 dan 115 ni ayirib 23 ni qo'shishimiz kerak.
100'den ayırganda 115 ni minus 15 va minus 15 qo'shib 23 bu 8 bo'ladi. Demek x barobar 8 o'sha 8 ta kishi demek hech qanday tilni bilmas ekan. Agar o'sha 8 ta kishi nech foiz deyilsa 8 ta kishini 100 foizga ko'paytiramiz va 100 ga bo'lamiz va bu yerda 8 foiz hosil bo'ladi. Albatta biz keyingi mavzularimizda foizga oid bo'lgan misollarni ham ko'rib ketamiz. Mana bunda qulay usulda hisoblasak ham bo'laveradi. Javobi 8 foiz. Endi 10-chi misolimiz 30 ta kishidan iborat guruh bor ekan. O'shandan 22 tasi o'yin to'garagiga, 17 tasi esa xorda ashula aytadi. Nechta kishi faqatgina o'yin to'garagiga qatnashadi deb savol qo'yapti. Demak, bu yerda jami 30 ta kishi bor ekan. 22 tasi o'yinga, 17 tasi xorda ashula aytadigan ekan va x tasi ikkala to'garakka ham qatnab bilar ekan va bu yerda 0 tasi hech qanday to'garakka bormaydi. Albatta o'sha to'garakka bormaydi degani yo'q bo'lgani uchun ham biz bunga 0 ni qo'yib ishlayapmiz. Shunda buni hisoblaydigan bo'lsak, bu 39 ga teng. 30 dan 39 aytadigan bo'lsak, bu yerda minus 9 plus x teng 0 qoladi va x topadigan bo'lsak 9 ga teng bo'ladi. 9 ta kishi xorda ashula aytadi deb deyapti yerda. Ham ikkalasiga ham boradi to'g'ri. Ya'ni xorda ham ashula aytadi va o'yin to'garak ham qatnashib biladi. Agar bizdan so'ralayotgan savol bu yerda faqatgina o'yinga boradigan insonlar so'rayapti, to'garakka boradigan so'rayapti. Shunda 22 tasidan biz o'sha 9 tasini ayirishimiz kerak, chunki 22 tani ichida ham xorga boradigan insonlar ham bor. Shunda jami 22 ta bo'lyapti va undan 9 oladigan bo'lsak 13. Bu faqatgina o'sha xordan tashqari, ya'ni o'yin to'garakka qatnashadigan insonlarni ifodalaydigan son bo'ladi. Agar biz bu yerda 17 dan 9 dan ayiradigan bo'lsak, faqatgina xorga boradigan insonlarni topgan bo'lar edik. Javobi lekin 13 ga teng bo'lib bo'ladi. Va keyingi savolimizda ham xuddi shu orqali ishlashimiz kerak bo'ladi. 48 ta chet tili o'qituvchisidan 30 ta ingliz tilini, 29 ta nemis tili o'qituvchilaridir. Shu o'qituvchilardan nechtasi faqatgina bir tilda dars berib biladi? Demak, bu yerda 48 tasi jami o'qituvchi soni, 30 tachi ingliz tilchilar, 29 tasi nemis tilchilar ular qo'shilyapti. X tasi ikkita tilda ham dars beradi. Dars bermaydigani yo'q. Shuning uchun ham biz buni 0 ga tenglab olyapmiz. Buni hisoblaydigan bo'lsak, bu 59 ga teng. 48 dan ayiramiz 59 ni, minus 11 qo'shib x teng 0 qoladi. X topsak 11 ga teng bo'ladi. 11 tasi ikkita tilda ham dars berib biladi. Faqatgina bir tilni so'ragan bizda. Agar 48 ta o'qituvchi jami bo'ladigan bo'lsa, undan 11 ta ikkita tilda dars beradigan olib tashlaymiz. Undan oladigan bo'lsak, bizda 37 tasi qoladi. 37 tasi faqatgina bir tilda, yo ingliz tilida yoki o'sha nemis tilida dars berishi mumkin bo'lgan o'qituvchilar qoladi. Javob bu yerda 37 ga teng bo'la oladi. Endi mana biz matnli masallarning birinchi mavzusini ko'rib oldik. Unga xos bo'lgan ifodalarni ko'rib chiqyapmiz va shu bilan biz keyingi darslarimizda o'sha matnli masallarni keyingi bo'limda davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.